Ortiqcha. Ha, bitta o'ynab ber, chaqirib chaqirib chiqib ketamiz. Bitta o'ynab ber, uka. Uka, olpatsinglar. Hay! Onasini erkasi qorg'i, sekin sekin chiqib ket. Chiqib ketaver, chiqib ketaver. Hozir kelamiz. Ozgina kayfim oshib qolyapti. Ozgina chida, sevgim uchun. Hey, to'xtanglar. Ya, assalomu alaykum. Va menikiga ham bir marta kirib ketinglar, iltimos. Ya. Ay, bitta o'g'lim bor. Bir oydan beri qorboboni kutadi. 3 minut vaqtlarini oladi. Bitta she'r aytib beradi, bo'ldi, jonim, iltimos. Qorbobo. Savob uchun. Kiramiz. Faqat aroq quymaysiz. Xo'p. Qorbobo keldi. Qorbobo keldi. Enani yeri keldi, enani yeri keldi. Jo'ra, xola bitta o'g'lim bor dedi. Ko'zimga o'nta ko'rinyapti bular. Kayfim oshib qoldimi deyman, ko'chaga bitta chiqib kelay. Bo'l. Ey xola, Ha, siz menga bitta o'g'lim bor dedingiz, bular kim? bolalarim? Fabrikamisiz deyman, bola ishlab chiqarasizmi? Птица fabrikaman, nima edi? E, menga farqi yo'q. Men eshitib bildim bittasini. Sovg'asini beraman, ketaman. Men senga sovg'a. Iye, o'zimizni stoldagi sifat pechenyasini beryapsiz-ku. Nima beray? Nos beraymi? O'zingiz olib kelgan sovg'alarni bering. Sovg'ani dadang beradi, tushundingmi? Oltin qanot. Tiriq bo'lay. Xola, давай, omin. Aya, qo'rqish sigaret chekadimi? Ne unaqa deyapsan? Ko'chada qo'rqish sigaret chekibdi-da. Ish parod qilib. Sharmanda. Ha, u sharmanda. Qanisan? Voy, jo'rajon, meni ham kayfim oshib qoldi. Astag'firullah. O'ldiradi meni, o'ldiradi. Kim o'ldiradi? Sizlarni uyga olib bormasam, xotinim o'ldiradi. E, o'ldirsa o'ldirsin, qaysi birini ko'ngliga qara ya. Meni ham sevgim qutib qoldi. O'ldirsa o'ldirsinmi? O'ldirmasin shuni. Oxirgi marta mana shu uyga kiramiz. Meni ham qo'zigulim kutib qoldi, sevgilim. Yur, qayerda uyi? Rahmat. Yashanganga zo'r мужик ekan, ayol ekansiz. Mani xotiningiz, eringizni urushmang, мужик ekan lekin urushmang, xo'p. Qiyin. Men ham bitta ichsam maylimi? Ey, taq! Nima qildingiz yanga hozir? Yo'qotdim. Детский bo'lmay turing aka. Nima qilyapsizlar endi? O'ldimi endi bu? O'ldi. E, Серьёзно gapiring, nima bo'ldi hozir? Nima turmayapti? E, xavotir olmang. Men sizga hozir bitta sir aytaman. Shu to'yimiz bo'lgandan beri mana shu pochchangizni otib turmasam gapimga kirmaydi-da, shunday otib turaman. Tiriladimi u? Ha, tiriladi. Hozir qarab turing, tiriltiraman. A, bo'pti. 100 grammga ruxsat turing ey. Aktyor, aktyor, Ulug'bek Qodirov. Qorbobo, ichaylik, keling. Ichsam maylimi? Aktyor Ulug'bek Qodirov. Murodjon jo'ram bilan ichib ketsam maylimi? Ey, qayerqa borasiz?